Алло, ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Онажоным, яхшымысыз? Яхшыма, Худайга шүкүр. Ранохон, онажонумузга тоору түштүкмү? Ким? Ранохон, онажонумузга тоору түштүкмү? Ха-ха. Онажоным, миң бар узур сурайбыз. Айны дакыйкаларда биз сизни күтүлмөгөн коңгурок лойхасыдан безоота кылган эдик. Бүгүнкү таваллуд айыңыз муборак болсун. Рахмат. Умриңиз узак болуп, барча якынларыңыз бактыга саламат болуң. Рахмат. Наргиз. Бүгүн лойхамызга эрте таңдан сиз үчүн самимий, чыройлу дилномалар жетип келди. Агар озгина кымматлы вактыңызды алмасак, сизге окуп жеткизмокчу эдик. Хоп, эстемас. Рахмат. Ассалому алейкум, мен үчүн кадырлы болган мехрибоным, жаннати фары, уйымыз кыраличасы мехрибон онажоным. Бүгүнкү пайгамбарыбызга уммат болган күнүңүз муборак болсун. Онажоным, бүгүн сизге өз дил изхорларымны ва миннатдорчулугумду жеткизмокчумун. Сизни жүдө эле жакшы көрөмүн, бааңызга шүкүр. Сиздик инсонну она кылып тандаганы үчүн бүгүн яратканга шүкрөнөлөр айтаман. Onajonim, siz biz uchun misoli bahorimizsiz. Qalbimizni yashnatadigan, ovozingizni eshitganimizda shod bo'ladigan mehribon insonimsiz, boringizga shukr. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Meni qilgan duolaringiz, menga bergan chiroyli tarbiyangiz sabab mana shunday baxtli kunlar egasi bo'lib yuribmiz. Onajonim, mehrli yuzlaringizdan ufurib turgan nur fayz sizni hech qachon tark etmasin. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Menga shunday go'zal onalik qildingizki, hislarimni ta'riflab berish uchun bir so'z topa olmayman. Inshaalloh, onajonim, ikki dunyo ulug' saodatini tilayman sizga. Robbim uyiga borib, Ka'batullohni ziyorat qilishdek baxt onajonim sizga ham nasib ro'za aylasin. Yaxshiyam siz borsiz. Siz borsiz hayotimiz nurli. Siz borsiz hamisha qalbimiz xotirjam. Umringiz uzoq, tani joningiz sog' bo'lsin onajonim. Sizni dunyolarcha yaxshi ko'raman. Onam bor dunyoda yashash boshqacha. Onamning ta'rifi u mehri boshqacha. To'lsa hamki hatto 90 yoshgacha onam bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydi onajonim bizlarni o'ylab, tuni kun Xudodan baxtimiz so'rab, onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab, volidan bor hayotda yashash boshqacha deya chiroyli dil izhorlariga yakun yasadilar. Onajon, nima deb o'ylaysiz, mana shunday chiroyli dilnomalar qaysi farzandingiz tomonidan kelgan bo'lishi mumkin? Barmamikin, yashaqlamikin. Albatta, mehribon qizlaringizda bo'ylayapsiz. Lekin bizning loyihamizga mana shunday dilidagi chiroyli dil izhorlari bilan sizni o'g'lingiz Olimjon aka murojaat etdilar. Aytdim, Nargizlar dedim o'zima, o'ziga aytdim sen deb. Rahmat qizim, rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Barcha oila a'zolari nomidan sizni mehribon o'g'lingiz dilidagi bor dil izhorlari bilan sizni tabrikladilar. Rahmat. Umrlari uzoq bo'lsin, qo'shganlar bilan qo'sha qarisin. Mehr oqibati uzilmasin iloyim. Albatta. Albatta mana shunday baraka bersin. Aytganingiz kelsin. Mehribon farzandlaringiz baxtiga sizni umringiz uzoq bo'lsin onajonim. Rahmat qizim, rahmat. Salom. Ularga shukr. Rahmat, joni sog' bo'lsin. Bugungi kuningiz mana shunday quvonchlar ila davom etsin onajonim, salomat bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling. Ularga tilak salomatlik tilayman. Ularning umrlari uzoq bo'lsin, shunday onalarni xursand qilib yuraveringlar. Rahmat. Ilohim aytganingiz kelsin. Sog' bo'ling onajonim.